Ishqim o'zimni yoqur, ko'nglim o'z qasrini qilar qancha nido. Eshitgin so'zimni, suygan bu dilimni. Qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Suygan bu dilimni, qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Yodimda menga kul dedilar, unga bog'lamadim. So'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega kundi bu ishq, nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Nega kundi bu ishq, nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Ehtiyot bo'l. Hozir eplaysan. Hammasini eplaysan. Qo'yib yuboraman hozir seni. Sen yurishga harakat qil. Menimcha hali erta. Nimanidir boshlamaylik. Harakat qilishni nimasi yomon? Qani yur. Bir-ikki qadam tashlab ko'r. Nimagadir oyoqlarim zirqirab og'riyapti. Husnora, hozir men qo'llaringni qo'yib yuboraman, xo'p? Keyin u qo'lingni ham olasan. O'zing yurishga harakat qilib ko'r. Tushunding, ha? Voy. Yiqilib tushinga yoz qoldi-ku. Ko'z tegmasin. Ha. Ancha harakating yaxshi. Bu doktor qachon keladi o'zi, ha? Piyoda kelishyaptimi nima balo? Topgan doktoringiz yaxshi doktor ekan. Ha. Muolajasi bittada bilindi. Xudo xohlasa ko'rasan. Yana bitta okoldan keyin shataloq otib yugurib ketasan, qo'zichoqqa o'xshab. Ana undan keyin zo'r rejalar qilasan-da, Nigorani o'zing jazosini berarsan. Oilamni, hammasini qaytarib olishim kerak. Husnora, bilasanmi? Qaytarib bo'lmaydigan odamlar ham bor. Bu nima deganingiz? Aniqroq gapiring. Siz mendan nimanidir yashiryapsiz. Voy, sizga umuman yurish mumkin emas. Hozir mana. Bo'ldi, bo'ldi, doktor xonim, hozir mana o'tkazib qo'yamiz. Husnora, qo'lingni ber. Ehtiyot bo'l. Shuncha qilingan dori-darmonlarni bir tin qipsizlar. Doktor xonim, yaxshi bo'lsin deb shunaqa qildik-da. Nimasi yomon? Hech ham yaxshi bo'lmaydi. A qon tomirlari yorilib ketsa nima bo'ladi? Oyoq zarar oladi. Yaxshi niyat qilaylik. Muolajani boshlaymiz. Ha, muolajani boshlamoqchi bo'lsanglar, mana shu toza havoda, ochiq havoda bemalol qilishinglar mumkin. Biz Sarvar bilan gaplashib turamiz. Yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Ana uni surishtirdingmi? Orqaga suyanib oling. Oyog'ingizni qo'yamiz. Ya. O'zingcha osmonda yurarding. Tamom bo'lsan-ku. Nima qonaqa deyapsiz? Men baxtliman. Ko'ra olmayapsizmi?
bo'lmay qolgan kundoshim o'zimmi? Ahvoli yaxshi emas-ku. Qo'ysang-chi. Kelinlarga ham o'xshamayapsan. Sen menga baxtli ko'rinmayapsan. Baxtli ko'rinish uchun tirjayib yurishim kerakmi? Oilam bor, ko'p pul topadigan erim bor. Mehribon qaynonam bor. Sizni nimangiz bor? Hech narsangiz yo'q. Parokanda bo'lgan oilangiz bormi? Yo'q. Menga qara, xulosa qilishga shoshilma. Men hali chiroyliman, yoshman, qomatim ham joyida. Demak, istasam ertaga yoq bitta zo'rini elintiraman, tushundingmi? Sizga kim ham qarardi, Lobar opa? Endi faqat kampiri o'lgan chollar qarashi mumkin. Nimaga kelding? Sizning nima ishingiz bor? Men endi bu yerda xo'jayinman. Meni bu yerga direktor qilib tayinlashgan. Direktor bo'lgan kunimdayoq sen ishdan bo'shatganman. Bu g'urbatxonangizda ishlayman deb ko'zim uchib turgani yo'q. Hujjatlarimni olgani keldim. Unda hujjatlaringni tezda olginda bu yerdan tezroq yo'qol, xo'p? Sizni odam deb salomalik qilaman deb kelgandim. Haliyam hayvonligingizcha qopsiz. Og'zingga qarab gapir. Sen kim bo'lsa meni haqorat qiladigan, ha? O'zingiz kim bo'lsiz? Bitta lotti vasiz. O'chir ovozingni. Boshliq bo'lsangiz o'zingizga. Saviyasi pasi deysiz. Umringizni oxirigacha shunaqa qolasiz. O'chir ovozingni. Hozir nimadir qilib qo'ymasimdan tezroq chiqib ketgan. G'urbatxonangizda ishlayman deb ko'zim uchib turgani yo'q. Hujjatingni olginda yo'qol. Ishxonangiz o'zingizga buyursin. Ket. Miyachin. Mana bu qaynoning muncha chaqqolmasa meni. Har gapida odamni chaqqolyapti. Bilmayman. Yo'lda rosa menga tashlandi. Menga ham rosa og'ir gaplarni gapirdi. Zo'rg'a chidadim. Ishonasanmi? Meni ham mashtim qop keldi. Yo'lda u bilan saqib qo'ymay deb zo'rg'a o'zim bosib keldim. Tushunarli. Qaynona kuyov jangi boshlanish arafasida ekan-da. Sen endi qaynonangni kuzatib qo'ymaysan. Senga boshqa ish bor. Nima ish ekan u? Kecha ana u Taviyani yoniga borgandim. Bir farosatsiz qiz. Ongi pas hayvonni o'zi, vahshiy u. Ish qilib o'ldirib qo'ymadingmi? Yo'q. Barmog'ini kesib tashladim. Bir kuni o'zini qoniga bo'kib bo'ladi u. U dori tayyorlagan. Yoniga borishing kerak. Tushunarli. Mijozlarga tarqatinglar. Yo'qib, sirojdan keyin ehtiyot bo'lishimiz kerak. To'g'ri. Yaxshi og'ir yigitlarimiz bor. O'shalardan birini tarbiyalab yorimizga olsak bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bo'lmasam o'zing tarbiyala, do'stim. Vositachilikni o'rgansin. Undamay ketdim, Yoqub. Yaxshi, xavotirlanma. Qaynonang menga omonat. Mayli, charchama. Xo'p. Assalomu alaykum, Behzod aka. Va alaykum assalom. Charoz qalaysan, yaxshimisan? Menki yaxshiman, lekin o'zingiz yaxshiga o'xshamayapsiz. Bilmasam. Bitta ikkita muammolar chiqib qoldi. Onamdan ayrilgandan keyin o'zimni qo'lga ololmayapman. O'zing bu yerda nima qilyapsan? Hujjatlarimni olgani kelgandim. To'g'ri qilsan. Ishxonamiz fitna maydoniga aylanib ketgan. Temur Yamanchidan bir ko'rganim yo'q. Nima qilyapti? Bilmayman. Qayerda? Lobar esa istagan ishini qilyapti. Buni bildim. Senga Lobar zahmi sochdim. U juda ham xavfli ayol. Sen ham meni tashlab ketdi. O'zim shunga majbur bo'ldim. Nima? Menga turmushga chiqqan deb qancha yalindim. Lobar esa bizani ajratdi.
Ha, mayli. Mayli. O'zing baxtlimisan? Baxtli bo'lishga harakat qilyapman, Bezod aka. O'ylamay qilingan qaroring oqibati mana shunaqa bo'ladi. Noiloj yashashga majbur bo'lasan. Majbur bo'lganim uchun yashayapman. Sen baxtli bo'lishga loyiq eding. Ana olifta yigit esa seni tengi emasdi. Oliftalar faqat o'zlarini yaxshi ko'rishadi. Boshqalarni esa oyoq osti qilishadi. To'g'ri. Hammasiga men sababchiman. Menga achchiq qilib rozi bo'lgansan, to'g'rim? Agar men bo'lmaganimda turmushga chiqmasdim. Qaniydi bo'lmaganingizda Bezod aka. Bunchalar qiynalmagan bo'lardim. Mayli, men borishim kerak. Sizga oxirgi gapim. Alvido deyishga shoshilmading. Ha? Yo'q. Allaqachon bu gapni aytishim kerak edi. Qayergadir ketyapsizmi opa? Yotib yesang, tog' ham chidamaydi deyishadi. Ikkalamiz ham ishsizmiz. Ish qidirib ko'raman, singlim. Anu, Yoqub aka menga qaraganingiz uchun pul bermaydilarmi? Odam menga ko'p yaxshilik qilgan. Beradi. Baribir yetmaydi-da. Qimirlab turish kerak. Ish topamasizchi? Nimaga topilmas ekanman? Topaman. Qo'limda guldek hunarim bor. Salonchiman. Rostdanmi? Ha, qaytganimda o'zim sochlaringni chiroyli qilib qo'yaman. Bo'pti, menga omad tilagin. Zo'r joydan ish topay. Pulimiz ko'p bo'lsin. Qaytishda ro'zg'or qilib kelaman, xo'p? Xo'p, yaxshi borib keling. Xo'p. Butilkangiz bo'shab qolsa, kirib kelaverasiz, a? Ikki safardan beri meni aldayapsan. Sen bir orani o'ldirib, qana qilib bemalol yuribsan? O'chiring ovozingizni. Bitta gapni chaynayvermang, hadeb. Meni majlisim bor, borishim kerak. Qanaqa majlis? Endi kimdagiga suv qilmoqchisan? Zamon o'zgaryapti. Kecha kichkinagina odam edim. Bugun katta odamman. Direktor, o'rinbosar bo'lganman. Tabriklayman. Sen o'zi bir chala savod bo'lsang, 2 kunda bankrot qorsang kerak o'zi ham. Mayli. Meni asabiylashtirmang. Ha. Sizga o'xshab, ishsiz yurganimda ancha yaxshiroq. Borib, ko'chaga chiqib gadoychilik qiling, xo'p? Tashqarida charasi ko'rdim. Unga ham zahring sochibsan. Didorlashib oldinglarmi? Endi meni tinch qo'ying. Tushundingizmi? Lobar. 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qayerdadir ko'rganman sizni. Metroda ko'rgansan-da ukam. Mahallani qorovulimsan deyman. Ha, endi kim keldi, kim ketdi, xabar olib turibmiz-da. Menga o'g'irday qarama. Sen xizmat qiladigan avtoservis o'rtog'i bo'laman. Ha, esladim. Yaxshimisiz aka? Yaxshi, rahmat. Ha, ishni bitirayapsizmi? Xo'sh, senga hisobot beraman, bo'ptimi? Nima ishing bor o'zi? Endi-da. Yaxshimisiz, opa? Qalaysan? Mahallada begonalar paydo bo'libdimi? Tanishaylik deb keldim. Bu aka bilan birga ishlaymiz. Ha, yaxshi. Bo'pti, yaxshi qolinglar. Qo'rqching zo'r-ku? Birgina mana shu qo'rqichim qoldi. Bir piyola choy bor edi, ichasmi? Choyini ichgan odam baloga yo'liqibdi-yu. Agar xo'p desiz, ichkariga kirib gaplashib olardik. Gaplashish degan gaplar ko'p edi. Qo'rqmang, hech kim ziyon yetkazmaydi. Sen menga ziyon yetkaza olmaysan. Bo'pti, yuring.
O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Ha, yaxshiman. Yo, yaxshi. Barakalla. Opa, jahliz chiqsa ham menga bar, aytaman. Bemoriz, bugun yurish kerak. Sizga baribir bo'lsa ham aytaman. Ozgina sabr qilishimiz kerak. Opa, biz boshqa sabr qila olmaymiz. Tushunarli. Bu qizni sevganingizmikan deb o'ylagandim. Unga yomonlikni ravo ko'rayotganingizga qaraganda bu sizning dushmaningiz. Uni oyoqqa turgazib, yana nogiron qilmoqchisiz. Opa, bilyapsizmi bugun juda ham og'ir gaplarni gapiryapsiz. Bu qizni oyoqqa turishi ko'p narsani o'zgartiradi. Yordam bermoqchi bo'lsangiz, oxirigacha yordam bering. O'zi Husnora bugun ertalabdan turib yurmoqchi bo'ldi. Bilganinglarni qilinglar. Men o'z vazifamni bajaryapman. Baraka toping. Juda ham katta yordam beryapsiz. Rahmat sizga. O'zi yaxshi kuyovga uchragansiz. Rost bo'lsa. Kulmang bo'ptimi? Kuyovim yomon yigit emas. To'g'ri, tillani o'zi. To'g'ri, biroz burni osmonda, lekin qizimni yaxshi ko'radi. Bunga shubham yo'q. Mayli opa, oxirgi paytda chakagim yomon ochilib ketyapti. Yaxshi qarang. O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Yaxshiman opa, yaxshiman. Agar boshingiz aylansa, menga darrov qo'ng'iroq qiling. Ko'chada yotamaydigan nima gaping bor menda? Siz katta bo'ladigan odamsiz. Lekin nimagadir kichkina narsalarni tanladingiz. Miyamga qurt tushirish kurunmi? Xo'p. Yoqdan nima kam joyingiz bor? Allaqachon alohida chiqib ketishingiz kerak edi. Siz bo'lsa hali ham buyruqlarni bajarib yuribsiz. U sizsiz kim? Menimcha hech kim. Siz bo'lmasangiz u hech nima qila olmaydi. Maqsad ko't. Agar sotmoqchi bo'lsang, men sotiladigan odam emasman. Sotadigan odam emasman. Meni oxirgacha eshiting. Mijozlarni siz topgansiz. Tizimni ham siz yuritasiz. Hamma mehnatni siz qilasiz, lekin daromadni kattasini yoqib oladi. Bu yerda adolat qani? Haqiqat qani? Menimcha hech bo'lmasa o'rtadagi pul ikkiga bo'linish kerak-ku. Men yoqib bilan ishlab charchadim. Ana endi. Siz uchun ishlamoqchiman. Nima desangiz shuni qilaman. O'l desangiz o'laman. Evazigachi? Evaziga nima deysan? Husnora. Bittagina o'qil. Istalgan joyiga urilsa bo'ldi. Tamam. Sen Husnoradan qutulasan. Keyin meni nog'orangga o'ynatasan, shunaqami? Yo'q. Sizni amringizda bo'laman. Ko'zlarimni yaxshilab qara Nigora. Men sotqinga o'xshaymanmi? Maras. Anchadan beri qoringni ko'rsatmading. Men seni o'lib qolgansan deb o'ylagandim. Tirikman. Ishlarim ko'payib ketdi. Juda ham yaxshi. Hozir qanday yomonliklar paydasan? Uy hujjati bor. Uni aslida qilib qalbakilashtirish kerak. Notariusga borganda bilinib qoladi. Ish notariusgacha bormaydi. Hujjatni meni nomimga rasmiylashtirish kerak. Lekin aslida bo'lsin. Xavotir olma, hammasi joyida bo'ladi. Bu safar pulni ko'proq berasan. Yaxshi. Uy sotilsa, soqqayni olasan.
Kechirasiz. Asal qizligimni qaray. Yo'q menmi shunaqami? Yoqmasam ham chidaysiz endi. Hademma yangi tayyorlayotgan dorim ham tayyor bo'lib qoladi. Siz undan totib ko'rasiz. Xotiringizdan bir umr ayrilasiz. Va umringiz oxirigacha meniki bo'lib qolasiz. Nima siz Husnoradan umid qilyapsizmi? Undan umidingiz uzing. U allaqachon Yoqub bilan qo'shilishib qochib ketgan. Eshitishimcha anavi Yoqub uni nikohiga olgan. Siz esa undan umid borsiz, u esa bittada sotib ketdi. Oldingizda esa faqat men qoldim. Ana endi jonim, ishxonaga borib kelaman. Xodimlardan xabar olayichi nima qilishyapti ekan. Siz esa Mr. Binni ko'rib o'tiring, xo'p? Televizor yoqib ketaman. Assalom. Dinoz, shoshmang. To'xtang. Tinchlikmi? Nimaga bunaqa qilyapsiz? Qoching, iltimos, qo'yib yuboring. Qiladigan ishlarim ko'p meni. Xo'p, nimaga mendan xafa bo'lyapsiz? Aybim ayting. Siz meni orqamdan kuzatib yuribsiz. Bunaqa narsalarni yomon ko'raman. Umuman noto'g'ri tushunibsiz. Telefonimni ustaga bergandim. Olgani kelganimdim. Qarasam bekatda o'tiribsiz. Yoningizga o'tirayotgandim, turib ketvordingiz. Avtobusda yurishimni kalaka qilmoqchimisiz? Tushunmadim. Avtobusda yurishni qanaqa yomon tomoni bor? Hozirgi avtobuslar jonni rohati-yu. Oynalari qoraytirilgan. Doimo sovutgich ishlab turadi. Siz meni boyvachcha qiz deb o'ylagandingiz. Balki o'ylagandirman. Lekin qachon o'ylaganimni bilmayman. Hamma narsani yomon tomoniga qaramang. Yaxshi tomoniga qarang. Endi orqamdan kelganingizga shunaqa deb o'yladim-da. Qayergadir bormoqchi bo'lsangiz, olib qo'yaman. Kerak yo'q, uyga ketsam kerak. Uyga borishdan oldin bozorlik qilaman. Unday bo'lsa, bozorgacha tashlab qo'yaman. Juda qaysarsiz-da, baribir ko'ndirdingiz. Bo'pti, faqat bozorgacha. Mashinam yo'lning u tomonida. Qani, yo'ldan o'tamiz. Mayli, ketdik. Yuring. Sarvar, o'sha manjalaqidan hamma narsani kutsa bo'ladi. O'rtoq, dorini qo'ling bilan ushlama. Ana aytgan yigitinga topshir. Mijozlarning ro'yxatini ber. Tamom. Seni tushundim. Qaynonam hali ketmadimi? Yo'q, hali ketmadi. Ketishi bilan senga xabar qilaman. Keyin sen bemalol kelaverasan, tushundingmi? Tushunali. Bo'pti, keyinroq gaplashamiz. Qaynonam kelyapti. Opaginam, charchamadingizmi? Mashina va'da qilgansiz-ku. Qanday qilib charchash mumkin? Ish qilib singlimiz tuzalganidan keyin to'g'ri tushuntirib olmaysizmi? Opa, biz bitta gapiramiz. Keyin o'sha gapimizga javob beramiz. Shuning uchun ham ko'chada yuribmiz. Yaxshi. Husnoraning ahvoli qalay? Yaxshi. Qizni o'zini tuzalishiga ham yaxshigina ehtiyoji bor ekan. Tez tuzalyapti. Opa, men aytganimdek, xudo xohlasa ertaga oyoqqa turadi, ha? Qarshiman, lekin sizlarga gap uqtirib bo'larmidi? Ichishi shart bo'lgan dorilarni yozib qo'ydim. Zahar qondan chiqib ketgani bilan ba'zi bir organlarda zaharlanish ko'p bo'lgan. Keyin uni ichki a'zolarini tozalash kerak. Yo'qsa ular ham ishdan chiqsa keyin ahvoli tang bo'ladi.
Bo'ldi, siz tushundim opa. Baraka toping. Ha, aytmoqchi. Hani kelandimoq kuyovim ko'rinmaydi. Keyin kuyovingizni quloqdan yaxshigina tortib qo'ygan ko'rinasiz. Qochib ketdi. O'zini xuddi hokimlardek tutadi-ya. Opajon. Ha, meni o'rtog'im Sarvar hokim bo'lishga arziydigan yigit-ku. Mayli. Ukajon, men dorilarni yozib qo'ydim. Bo'ldi, tushundim siz opa. Mashinangizni ertaga hal qilamiz. Shaxsan kuyovingizni o'zi olib boradi. Pastidagi nomer yoziladigan joyiga qaynona jonimga sovg'a deb yozib qo'yamiz. Rahmat. Lekin men boshqa narsani nazarda tutayotgandim. Xo'sh, bemor qizimizda kuchli zaharlanish bor. Shuning uchun vitaminlar ham yozdim. Lekin ko'proq ovqatlangani yaxshi. Suyuqlik ko'proq beringlar va vitaminga boy ovqatlanib beringlar. Shu esingizdan chiqmasin. O'zingiz shaxsan nazoratga oling. Ko'proq vitaminli ovqatlar bering. Hammasi tushunarli opa. Rahmat sizga kattakon. Marhamat, sizni kuzatib qo'yaman. Xo'p, sog' bo'ling. Yaxshi ham siz bor ekansiz. To'xtang, mana buni oling. Tushunmadim. Nimaga menga pul beryapsiz? Nimagadir sizga yordam qilgim keldi. Bozorgacha kirardim, lekin sizga xalaqit qilmay, istagan narsangizni sotib oling. Sizdan pul so'rayotganim yo'q. Bugun pul berib, ertaga boshqa narsa so'ramay tag'in. Umuman boshqacha tushundingiz. Sizga chin dildan yordam bergim keldi. Iltimos, oling, qo'limni qaytarmang. Ha, mayli. Qiynalib turganim shunchalik sezildimi sizga? Ha. Men qiynalishingizni istamayman. Rahmat. Faqat qaytarish sharti bilan olaman. Kelishdik. Bo'pti, men ketdim. Mayli, yaxshi yetib oling. Nima o'ylayotganini tushundim. O'zicha meni sinamoqchi bo'lyapti. Hali ko'rsatib qo'yaman senga. Seni yaxshilab shilaman hali. Keyin bir kuni shahardan yo'q bo'lib qolaman. Meni qara, sen qiz o'zi yaxshimisan? Ha? Salom. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Namuncha odam ahmoq qilish yaxshi ko'rasan. Ertalab kelaman deganding, hozir shom bo'ladi. Uxlab qopman, tushundingmi? Ey! Ey, to'xta, ey! Kecha kelaman deganding-ku. Stop. Salom qani. Qarshingda dugona emas. Boshlig'ing turibdi. Keyin esa senlamasdan gapir. Nima bo'ldi? Tiling yutvordingmi? Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizmi boshliq? Mana bu boshqa gap. Meni ko'rganingda doim shunaqa bo'lsin. Hisobotlarni xonamga olib kirib ber. Voy. Alo. Yo'q, uyda emasman. Ko'chaga chiqqandim bugun. Uy hujjatlari bo'yicha yurgandim. Hozirmi? Buni iloji yo'q. Men tayyor emasman. Qiz uyda, ertaga kelishsin. Chunki qayergadir chiqarib turishim kerak. Xo'p. Juda ham ayyorsiz, a? Sizdan o'tadigani yo'q baribir.
Bo'ldi, harakat qilaman. Xaridorlar, ayting, ertaga kelishsin, iltimos. Ish qilib oxiri bahar bo'lsin-da. Baxtli kuyov, qalaysan? Yaxshimisan, o'g'lim? Ishlarni bitirdingmi? Ketdim anu. Ha, qaynonang nazarda tutayotgan bo'lsang, ketdi. Lekin ertaga sovg'asini o'zing olib borasan. Rahmat. Hech ham kerak emas, lekin shu narsa. Bo'ldi, men hammasini aytgandek qildingmi, o'rta? Hammasini aytgandek qildim. Baraka top. Husnora ko'zini ochishini kutyapman. Ozgina mashq qilamiz. Keyin o'rtada, yaqin atrofda apteka bormikan? Bo'lsa kerak. Ha, tinchlikmi? Xullas. Suyukli qaynonang mana shuncha qilib bir talay dorilarni yozib ketdi. Bo'l. Shularni topib kel, o'rta. Topib kelaman. Mazza qilib uxlab oldingmi? Mazza qildimmi, qilmadimmi? Nima ishing bor? O'zim bilaman, shunday. Menga qara. Har kuni har xil tusda o'zgarasan. Ob-havo ham sendek bo'la olmaydi. Bo'lganim shu, o'zgara olmayman. Tushunarli. O'tta bir mas'uliyatsiz qiz ekansan sen, bor. Men senga ertalabgacha shart o'ylab chiqdim. Qanaqa mas'uliyatsizlik? Qanaqa shart? Endi o'sha shartlaringni 2 kunlab aytmasdan cho'zib qiynaysan, to'g'rimi? Cho'zmayman, hozir aytaman. Ayt. Boshlanishiga hozir restoranga kirasan. Xo'p. Hammani oldida raqsga tushasan. Shartlar shundan boshlanadi. Hali bu shartlarni boshlanish shumi? Raqsga tushish uchun ana boshqasini topib ol. Sen raqsga tushishingni ko'rgim kelyapti. Ko'rging kelayotgan bo'lsa, to'y kuni ko'rasan. Boshqa sharting bo'lsa ayt. Boshqasi yo'q. Agar rozi bo'lmasang, senga turmushga chiqmayman. Yo'g'i. Yaxshi. O'zing bilasan. Shustri. Nimaga qaytib kelding? Hammasidan qutulish uchun imkoniyat bor edi-ku. Nahotki eringni jahannamda qolishini istasang, ikki dunyoda ham seni mensimaydi. U yana qo'l ko'taradi, xo'rlaydi, ustingdan kuladi. Bu internet o'lgur hech yaxshi ishlamadi-da. Internetda o'tiradigan odamlar ham juda yomon bo'lib ketishyapti. Odamlarga nima bo'layapti, hayronman. O'zi g'irt bekorchi. Hech qayerda ishlamaydi, lekin chiqib olib noliydi. Qizim, ahvolingiz yaxshimi? Ha, oyijon, kelganingizni sezmay qopman. Ishingizdan hujjatlaringiz olib kelganingiz uchun motam tutyapsizmi? Ketgan narsaga achinmay qizim. Sarvar baribir u yoqda ishlatmasdi. Ozgina hovlidan tushsin, boshqa ish topasiz, xo'pmi? Yo'q, achinmayapman, oyijon. Qiz bolani ishi shunaqa qiyin bo'ladi, qizim. Begona odamni er deysan, begona odamni ona deysan. Men ham bir qancha orzular bilan kelgandim. O'zimcha tikuvchilik fabrikam bo'ladi deb o'ylagandim. Rahmatli xo'jayinim ruxsat bergandilar. Lekin qaynonam ruxsat bermaganlar. Ishlamaydi deb oyoq turib olgandilar. Keyin nima qilgansiz? Nima ham qilardim? Hech narsa qila olmadim. Qancha harakat qildim. Ajrashmoqchi ham bo'lganman. Oxir oqibat ko'nikdim. Shuning uchun sizni ham ishlashingizga qarshilik qilgim kelmayapti. Mayli, boshingizni ortmay, ozgina kirib televizor ko'raman, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Ko'rinishingizga gap yo'q, xonim. Ana endi sekin oyoqqa tursangiz ham bo'lardi.
Biroz yotay. Keyinroq turarman. Keyin degan narsa yo'q. Qo'rqma. Qani, o'rningdan tur. Doktor opa, yursang oyoqlaringiz ziyon keltirasan dedi. Doktorlar gapiraveradi. Men ketayotganda so'radim. Yursin. Oyoq mushaklarga qon boradi dedi. Qani endi bo'l. Dangasalik qilma. Tur. Sekin, ehtiyot bo'l. Oyog'ingdan ushlab yordam beraman. Qani, buni ol. Qani, o'rnimizdan turamiz. Yaxshi, ana, barakalla. Yaxshimi? Og'riqlar deyarli yo'qolibdi. Ana, ko'rdingmi? Qani, yur, endi tashqariga chiqib mashq qilamiz. Ko'proq mashq qilish kerak. Men senga o'zim yordam beraman, sekin. Aha. Yordamingiz kerak emas. O'zim chiqaman. Bu boshqa gap. Qani, harakat qilchi unda. Yur. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Sekin. Hop. Juda yaxshi. Eplayapsan. Sekin yur. Juda yaxshi, eplayapsan. Ko'rdingmi sen bo'lsa qiyin-qiyin deysan. Mana, eplab ketyapsan-ku. Sekin yuraver, yaxshi. Xursandmisan yurayotganingdan? Yaxshi. Juda ham. Ko'rdingmi? Ushlamasang ham yaxshimisan? Nima bo'ldi? Ha? Voy bo. Katta ketayotgandingiz-ku, xonim. Charchadim. Ancha tetiksan lekin, ko'z tegmasin. Endi bemalol uyga qaytsam ham bo'laveradi. Shunaqa degan. Temur akamni oyoqqa turg'izaman. Sobirani topaman. Davud aka bilan uchrashaman. Rejalaring katta-ku. Shoshilmagin. Baribir hammasini birdan qila olmaysan. Ularni hammasini anavi Nigora Razildan tortib olish qiyin. O'zim bilan militsiya boraman. Hammasi birdaniga hal bo'ladi. Ha. Senga osonmas deyapman. Nigora ishini puxta qiladi. Shoshilmaslik kerak. Maxsus reja bilan uni kirdikorlarni fosh qilsak bo'ladi. Usiz qiyin. Qani, yana bir ozgina harakat qilib ko'r. Xo'p, agar charchagan bo'lsang, marhamat, xonaga kirib dam olasan. Hech bo'lmasa, xonaning oldigacha yur chiqani. Sekin, ketdik. Qo'yib yubor ustimni endi. Bugun kayfiyatim yaxshi. Key yordamchim, kelishing ham qiyin bo'lib ketdi. Mana qalay boshliqlik menga yarashibdimi? Yarashgan bo'lsa kerak. Mana Yuris xarxasha qilyapti. Menga pul va'da qilgansan, berasan deb turvagan. Bo'lmasa ustingdan arz qilaman deb qo'rqitdi. O'zi ham o'sha bechorani ishontirgansan-da. Un bilan sen til biriktirgansan. Boshliq bo'lmoqchi bo'lding. Meni narsalarimga ko'z olaytirding. Yuris esa sening muammoing. Pul berasanmi, xotin bo'lib yashaysanmi? Bu sening ishing. Arz qilsa, bir uchi senga borib taqaladi. Mayli, men nima ham qilardim? Xodimim pand beribdimi? Ana olib ketaveringlar, deyman. Meni olib ketishsa, ichkarida gapirib qo'yishim mumkin. Yana shantajli qilishni boshladingmi? Yoshingga qarab ish qilsang-chi. Deyarli, men sen bilan tengdoshman. Yo'g'i?
Sen kattaga o'xshaysan. Xo'p, mayli, qani gapirchi, ishxonada nima gaplar? Daromad tushimi qalay? Hammasi hujjatlarda yozilgan. Meni ko'zim og'riydi o'qiganimda. Gapirib berganing yaxshi. Timur akam. U seni Timur aka emas. Katta boshliq deb gapir yoki rahbar. Xullas, katta boshliq ishlash tizimimizni yo'lga qo'yib ketgan. Ular bo'lmasa ham ish davom etadi. Meni shunaqa aqlli yerim bordi, lobar. Aytganda seni ering nima ish qilyapti? Qutilganiga shukr qilib, mazza qilib yashab yurgandir. Agar menda ishing bo'lmasa ketsam bo'ladimi? Yo'q, men yonimda o'tirishingni xohlayman. Kuchli ekanligimni his qil, Nigora. Hamma narsaning chegarasi bor. Qani, men shu chegarani ko'rmayapman? Yodimda menga kul dedilar, unga bog'lamadim. Sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega qondi bu ish? Nega so'ndi bu ish? Yolg'on bo'ldi bu ish. Yomon bo'ldi bu ish.